Assalomu alaykum. Aziz musofirim, Moskva va Podmoskovyada yashayotgan yurtdoshlarimiz uchun eng ishonchli kafolatli xizmatlarni taklif etamiz. Xizmatlar trudovoy dogovor, INN, registratsiya, barcha hujjatingizdagi kamchiliklarni ishonchli tarzda qilib beramiz. Murojaat uchun shu ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Kanalimiz nomidan chiqsangiz, chegirmalar bor. Hammaga xayrli kun. Demak, men Toshkentga qaytyapman bugun, chunki ertaga menda X-Factor loyihasi boshlanadi. Demak, syomka soat 9 da. Barcha muxlislarimni taklif qilaman. Hammasi sud ekan do'stlar. Soat 9 da ertalab Turkiston saroyida barchangizni kutib qolaman. O'sha yerda ko'rishamiz, suhbat qilamiz va albatta yoshlarimizni poddержка qilamiz, chunki ularga juda ham bu narsa muhim. Всем огромное спасибо. Я улетаю в Ташкент сейчас, потому что завтра у меня X-Factor. Я там в качестве жюри, так что в 9 утра в Туркестане, дворец Туркестан, пройдут съемки X-Factor в 9 часов утра. Жду.